Bu sizning oylik maoshingiz. Uni bu yerda sanamang. Uyga borib sanaysiz. Ertaga ishga o'z vaqtida keling. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Azizim, men bugun ishchilarimning biriga qo'shimcha 700 dollar berdim. Agar u ertaga qaytarib bersa, men uning hayotini o'zgartiraman. Siz haqiqatan ham o'sha kambag'al ishchi 700 dollarni qaytaradi deb o'ylaysizmi? U sodiqlik sinovi deb ataladigan ahmoqona narsaga 700 dollar sarflashga tayyor bo'ladi. Lekin men nimadir xarid qilmoqchi bo'lsam, o'ylanadi. E yo'q. Rahbar adashib menga 700 dollar berib yuboribdi. To'g'ri, menga ko'p pul kerak, lekin bu mening pulim emas. Bu pullarni qaytarishim kerak. Menga tegishli bo'lmagan narsani saqlab qolsam, vijdonim qiynaladi. Menga ortiqcha yuk kerak emas. Xonim, rahbar oyligimga adashib 700 dollar qo'shib yuboribdi. Men uni qaytargani keldim. Menga bering. O'zim kelganlarida berib qo'yaman. O'sha ahmoq rostdan ham pulni qaytardimi? Ishongim kelmayapti. Endi bu pullar meniki. Kecha kechasi ishchi pulni qaytarish uchun uyimizga keldimi? Xonim, rahbar oyligimga adashib 700 dollar qo'shib yuboribdi. Men uni qaytargani keldim. Menga bering. O'zim kelganlarida berib qo'yaman. Hey, men senga gapirdim. Yo'q, hech kim kelmadi. Sen rostdan ham qaytaradi deb o'ylaysanmi?